Hammaga salom. Negerlar. Jermis qaytdi. Mani ketganimga ayblari bor. Boshqa odam yana o'sha Germis. Nimaga siz ketib qoldinglar degan savol hammani qiynayapti. Nimaga siz ketib qoldingiz? Sizga nima qildi? Va siz youtuberlikdan ketdingizmi? O'sha savollar endi javobsiz qolmaydi. Mer tog'adan so'raymiz. Kiraver. Germis, qaytib keldingmi? Qaytib kelganing rost bo'lsin, onasini emsin. Kameram. Intervyu berib yuborasizda. Уже Jamol qani? Jamol shaharga ketgan. Shahar? Ha, shaharga ketgan. Bular mag'arlab yotibdimi? Bular mag'arlab yotibdi, aytmaysan. Sen iflos borku, hali ko'tingga ayiraman. Короче, men haqimda ma'lumot beringlar bunga. Bularga aynan. Mana obunachilarimga. Videoni boshida ma'lumot bergan bo'lsa kerak-da. Yo'q, yo'q, yo'q. Men videoni boshida hali ma'lumot berganim yo'q. Ey, tush. Ha, o'tirgani ham qo'ymaysiz, ya. Odam olmaysiz. Shu battar uni o'tirib olaman, nima deysiz? Tush. Ne? Ustiga o'tirib oldim bo'ldi. Короче, bolalar, videoni yarmini to'xtatib turaman. Mayli, sog' bo'linglar. Hashtag bolalar, rais bu ma'lumotni o'zlari beradilar. Rais bu, tiqilmang, ya. Daydi, ayting. Va, menga qarang, ya. Ha, bo'laverma. Короче, hammaga salom. Sizlar bilan men rais bu. Короче, так. O'zim buni. Shu gaplar. Hali gapirganim ham yo'q-ku. Короче, Germis nima uchun ketdi? Chunki uni kanalini sotgandi va u yana qaytarib oldi va u skinini nima uchun o'zgardi? Odamlar uni skinini nima uchun obunachilarga so'ragansizlar. Shuning uchun u o'zgardi. Yana skini o'zgardi. Uni endi ko'rsat. Ha do'stlar, mana skinim ko'rib turibsizlar. Hozir mana bu jiletdan yechib olay. Mana ko'rib turibsizlar skinim. Nalik skini o'chdi. Musor короче do'stlar. U eng yaxshi ko'rgan skinim edi. Previewlarda eng zo'r previewlarim o'shanda bo'lardi. Mayli do'stlar, bu oxirgi videoyim. Oxirgi video emas, ko'proq videolar chiqib turadi. Mayli, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videoda yana men bo'lishim mumkin.